Keling, keling. Tegmang, tegmang. Aha. Nima chiqdi buni? Bu yoq qo'lingdan nima berasan? Nima berasan? Bo'ldi, jim turing. Maniki Ustoz, buni qaqib qo'yaylik. Hop, Dilbar, boshlaymizmi? Davom etamiz. Xo'sh, Turdijon opa, hozir shartimizga bekordan bekor mana bu narsani olib chiqib berishmadi. To'xtab turing. Ey, tavba. Nima? Jim turing, hozir bir minut, bir minut. Kimni sog'indingiz? Ey, tavba. Ya, astag'firullah. Nima qilyapsizlar, ey? Ey, yuziga kiprik tushib qolibdi. Mana o'zi. Yuziga emas. Hop, demak, hozir bekordan bekor olib chiqib berishgani yo'q bu narsani bizga. Hop. Hozir bu shartimizga kerak bo'ladi. Abbos, sal bu yoqqa qarab qol. Kameraga.